Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz amaliy mashg'ulot va elektron raqamli imzo haqida tanishamiz. Mavzumuzu boshlashdan oldin o'tgan mavzularimizni takrorlab olamiz. Axborot xavfsizligini ta'minlash uchun foydalanuvchilarni identifikatsiyalash, ya'ni foydalanuvchini uning identifikatori nomi bo'yicha aniqlash jarayoni hisoblanadi. Autentifikatsiyalash ma'lumot ma'lum qilingan foydalanuvchi jarayon yoki qurilmaning haqiqiy ekanligini tekshirish jarayoni hisoblanadi. Avtorizatsiya esa foydalanuvchiga tizimda ma'lum vakolat va resurslarni berish jarayoni. Brandmauer 2 va undan ortiq qismlarga ajratilgan tarmoqdagi qismlar orasida axborotlar paketini o'tish qoidalari yaratilgan majmuaviy tizim hisoblanadi. Kriptografiya boshlang'ich matnni yashirish, ya'ni shifrlash orqali maxfiy ko'rinishga keltirish, shifrogrammalar hosil qilish usullari bilan shug'ullanadi. O'tgan darslarimizda biz zamonaviy kriptotizimni 2 sinfga ajratgan edik. Birinchisi simmetriyali, ya'ni maxfiy kalitli, keyingisi asimmetriyali, ya'ni ochiq kalitli. Simmetriyali usulda maxfiy kalit orqali ma'lumot jo'natuvchi tomonidan shifrlanadi, qabul qiluvchi tomonidan esa shifr tiklanib, ma'lumot ochiladi. Asimmetriyali ochiq kalitli usulda esa jo'natuvchi ma'lumotni ochiq kalit yordamida shifrlab yuboradi, qabul qiluvchi esa yopiq kalit yordamida uni tiklab ochadi. Biz sizlar bilan o'tgan darsimizda RSI usuli algoritmini ko'rib chiqqan edik va bugungi mashg'ulotimizni boshlashdan oldin uni yana bir marta takrorlab olamiz. Bizga birinchi bosqichda P va Q o'zaro teng bo'lmagan tup sonlarni tanlab olish berilgan. Ikkinchi bosqichda esa bu sonlar ko'paytmasini, ya'ni n modul hisoblanadi. Keyingi 3-chi bosqichda esa P va Q sonlari bittaga kamaytirilib, ularning ko'paytmalari hisoblanadi va 1'dan katta va n'dan kichik bo'lgan d uchun tengsizlikni qanoatlantiruvchi va n soni bilan o'zaro tup bo'lgan y soni aniqlanadi va biz bu y sonini 7 ga teng deb olgan edik. Yashirin d soni esa d ko'paytiruv y mod n barobar 1 tenglamani qanoatlantiruvchi qilib tanlab olinardi va natijada bizga ochiq kalit y n va d n yopiq kalitlar hosil qilgan edik. Misol uchun bizga ABC matnni SI usulida shifrlash va def shifrlash masalasi berilgan. Bu masalada P va Q larni hisoblash oson bo'lishi uchun kichikroq sonlarni tanlab olamiz. P ni 3, Q ni 11 va keyingi bosqich bo'yicha ikkala sonlar ko'paytmasi hisoblanadi. Undan keyin esa ulardan bittadan son ayirib ko'paytmalari hisoblanadi va u 20 ga teng. Masala shartiga ko'ra y ni 7 deb olamiz va d ko'paytiruv 7 mod 20 barobar 1. Ya'ni d ni 7 ga ko'paytirib 20 ga bo'lganimizda bir qoldiq hosil bo'ladigan d ni topamiz va bu d 3 ga teng edi. Va natijada biz 7.33 ochiq kalit va 3.33 yopiq kalitni hosil qilgan edik. Bugungi amaliy mashg'ulotimizda esa bizga RSI harflaridan iborat matnni shifrlash va deshifrlashni ko'rib chiqamiz. Buning uchun A, R, S harflarini Lotin alfbosi harflarin bo'yicha
raqamlab olamiz. Bunda a 1 ga teng, r 18 ga, s esa 19 ga teng. Va har bir harfga mos kelgan raqamlarni yozib olamiz va ochiq kalit 733 kalitdan foydalanib shifrlaymiz. Ya'ni S1 barobar 18 ning 7-chi darajasi R 18 ga teng bo'lgani uchun 18 yozdik. 18 ning 7-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda qoldiq 6 ga teng. Keyingisi S2 barobar 19 ning 7-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda qoldiq 13 ga teng. S3imiz esa 1 ning 7-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda bir qoldiqqa teng chiqdi va bizda natijada shifr matn hosil bo'ldi. 6, 13 va 1. Ushbu shifr matnni yopiq 333 kalitdan foydalanib ochamiz. Buning uchun formulamiz M1 barobar S1 darajasi D mod N. Ya'ni S1 ni D darajaga ko'tarib N ga bo'lganimizdagi qoldiqqa teng edi va formula o'rniga qo'yib hisoblaymiz. M1 barobar 6, 6 ning 3-chi darajasi mod 33, 6 ning 3-chi darajasi 216 ga teng. Buni 33 ga bo'lganimizda qoldiq 18 ga teng chiqdi. Keyingisi M2 13 ning 3-chi darajasi. Bu 2197 ga teng. Buni 33 ga bo'lganimizda qoldiq 19 ga teng bo'ldi. M3 barobar 1 ning 3-chi darajasi mod 33. Ya'ni 1 ning 3-chi darajasi 1 ga teng, 33 ga bo'lganimizda esa qoldiq 1 ga teng chiqdi. Va natijada bizga 18, 19 va 1 hosil bo'ldi. Va bu RSI matniga teng bo'ladi. Keyingi misolimizni ko'rib chiqamiz. Bu misolimizda bizga maftuna so'zi matni berilgan. Buning o'rniga siz o'zingizni, ismingiz yoki familiyangizni qo'yib ham shifrlashingiz va deshifrlashingiz mumkin. Harflarni raqamlab olamiz. M harfi 13 ga to'g'ri keladi. A harfi 1 ga, F 6 ga, T harfi 20 ga, U harfi 21 ga, N harfi esa 14 ga mos keladi. Va mana mos kelgan raqamlarni yozib oldik va formula bo'yicha hisoblashni boshlaymiz. Ya'ni M 13 ning 7-chi darajasi. Shartga ko'ra Y'ni 7 ga teng deb olgan edik. 13 ning 7-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda 31 qoldiq hosil bo'ldi. Keyingisi M2 1 ning 7-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda 1 qoldiq hosil bo'ldi. M3 barobar 6 ning 7-chi darajasi mod 33 barobar 3 qoldiq hosil bo'ldi. M4 20 ning 7-chi darajasi mod 33, 33 ga bo'lganimizda esa 7 qoldiq hosil bo'ldi. M5 keyingi harf U harfi 21 ga teng. Shuning uchun 21 ning 7-chi darajasi mod 33, 33 ga bo'lganimizda 12 qoldiq hosil bo'ldi. N harfi 14 ning 7-chi darajasi mod 33. 14 ning 7-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda esa 13 qoldiq hosil bo'ldi. M7 1 ning 7-chi darajasi mod 33 barobar 1 qoldiq hosil bo'ldi. Endi esa yopiq kalit asosida ushbu matnni ochamiz. Bunda M1 barobar 31 ning 3-chi darajasi mod 33, ya'ni 31 ning 3-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda 13 hosil bo'ldi. M2 1 ning 3-chi darajasi mod 33 barobar 1. 1 ning 3-chi darajasini 33 ga bo'lganimizda 1 hosil bo'ldi. Keyingisi
3'ning 3-ci derecesi mod 33. 6 qoldi hosil bo'ldi. 7'ning 3-ci derecesi mod 33. Bunda 20 qoldiq qoldi. 12'ning 3-ci derecesini 33'ga bo'lganimizda esa 21 hosil bo'ldi. Keyingisi M6. 13'ning 3-ci derecesini 33'ga bo'lganimizda esa 14 qoldiq hosil bo'ldi. Keyingisi M7. Ya'ni A harfini 1'ning 3-ci derecesi mod 33, ya'ni 33'ga bo'lganimizda 1 qoldiq hosil bo'ldi. Va shifr matnimizni ochib, avvalgi boshlang'ich matnimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa elektron raqamli imzo haqida gaplashamiz. Elektron raqamli imzo davlat idoralari bilan o'zaro munosabatni o'rnatishda jismoniy yoki yuridik shaxsga elektron xatti-harakatlarni tasdiqlash uchun zarur bo'ladigan mas'ul davlat organi tomonidan taqdim etilgan elektron raqamli imzo yopiq kalitining egasini identifikatsiya qilish imkoniyatini beradigan imzo hisoblanadi. Elektron raqamli imzo nimaga kerak? Elektron raqamli imzo yordamida elektron hujjatlarni imzolash, masofadan turib davlat xizmatlaridan foydalanish mumkin. Elektron raqamli imzo kimlarga beriladi? Elektron raqamli imzo kalitlarining sertifikatlari yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlari bo'yicha beriladi. Murojaat qilgan shaxs ro'yxatdan o'tish va elektron raqamli imzo kalitining sertifikatini olish uchun soliq xizmatlari organlarida hisobda turishi zarur. Ya'ni soliq to'lovchining identifikatsiya raqami, ya'ni STIR'i bo'lish kerak. Elektron raqamli imzodan foydalanish muddati qancha? Elektron raqamli imzo kaliti foydalanuvchisi o'zining kalitidan 24 oy muddat mobaynida foydalana oladi. Muddatini uzaytirish uchun siz elektron raqamli imzo kalitini olgan ro'yxatga olish markaziga murojaat qilishingiz zarur. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizdan olgan ma'lumotlaringiz asosida uyga vazifani bajarishga harakat qiling. Elektron imzoning mazmuni nimadan iborat? Ingliz tilidagi harflarini 1 dan 26 tartibda raqamlab, million, secret, azamat so'zlarini RSI usuli yordamida shifrlang va deshifrlang. Aziz o'quvchilar, uyga vazifalaringizni daftaringizda bajarib, o'z o'qituvchingizga yuborib, tekshirtirib olishingiz mumkin. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Xayr, sog' bo'ling.